Assalomu alaykum, mening YouTube'da kuzatuvchilarim. Hozir biz Novosibirskdamiz. Novosibirskdagi Shikari restoraniga keldik. Ko'rib turibsizki, bu restoran o'zini milliyligi bilan odamlarni o'ziga jalb etib kelmoqda. O'zini milliyligini o'zida saqlab qolgan. Va keyingi magazinimiz italyanskiy restoran. Patio restorani. Buni ko'rib turibsiz, italyanskiy muzikalar, italyanskiy mebellar. O'zingizda bu yerga kelganingizda haqiqiy Italiyada o'tirganingizdek his qilasiz. Hozirda bu restoranda biz o'z menyusini ko'rib chiqamiz. Mana har xil o'zining milliy taomlari va italyanskiy pitsalar. Mana ko'rib turibsizki, gruzinskiy restoran. Bu yerda oshpazlarimiz gruzinskiy taomlar tayyorlayapti. Ko'rib turganingizdek, gruzinskiy liposhkalar, gruzinskiy qo'y va gruzinskiy restoranda o'ziga xos milliyligini eslatib turuvchi javhalar. Juda ham ajoyib bezatilgan. Kirgan odam haqiqiy o'zini Gruziyada his qiladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, pardozchilarimiz hozir o'z ishlarini ko'rsatib boryapti. To'g'risini do'stlar, bu narsaga uncha tushunmayman. Mac Eaters fast foodlari, Bon Appetito fast foodlari va Vash Lavash. Bu yerda o'zimizning milliy taomlar, manti va har xil sho'rva va o'zimizning shashliklarimiz tayyorlanadi. Bitta o'zbek qizlari ishlaydi. Do'stlar, yana bir marta takrorlab o'taman, bu video Novosibirskdan olinyapti. Novosibirskdagi Aura magazinidan olinyapti.